23 oktyabr kuni Habibning shogirdi Islam Makhachev Oliveira'ga qarshi chempionlik uchun jang qiladi. Islam Makhachev 1-2 koeffitsient bilan favorit qayd etadi. Charles Oliveira esa katta koeffitsient bilan 2-1 qayd etmoqda. Ushbu janglardan qo'shimcha pul ishlab olishni xohlaganlarga kommentariyadagi AdinXbet sayt silkasini eslatib o'taman. Saytga kirib ro'yxatdan o'ting va o'z jangchingiz g'alabasidan yaxshigina pul ishlab toping. Promokod tahlil MMA. Barchaga salom. Vaqtingizni maroqli o'tkazishni tilagan holda sizlar bilan Tahlil MMA kanali. Ushbu videoda sizlar uchun eng aniq va eng so'nggi yangiliklarni tayyorladik. Jumladan, Odilxon Kamalov Murodov ligasiga o'tishi, Charles Oliveira jangi uchun oxirgi intervyusi, Mahmud Murodov Chexiya vizasidan mahrum bo'lgani va boshqa qiziq bo'lgan yangiliklarni tayyorladik. Demak, boshladik. Bektemir Meliqo'ziyevning navbatdagi jangiga 2 kun qoldi. 6-avgust kuni Meliqo'ziyevga Sladan Janjanin raqiblik qiladi. Ma'lumot uchun raqibining boksdagi statistikasi 32 marta jang, 11 marta mag'lubiyat. Bektemirga omad tilaymiz. Dan Hooker Tony Fergusonga vizov tashladi. Jang qilishni xohlaysanmi? Qiyinchilikni qabul qil. Men sening yuzingni sindirib tashlayman. Deydi ketma-ket mag'lubiyatga uchrayotgan Dan Hooker. O'ylaymanki, Tony Fergusonni mensimasdan bunday murojaat qilish Dan Hookerga emas. Ushbu murojaat haqida o'z fikrlaringizni pastda yozib qoldiring. Isroil Madrimovning keyingi jangi qachon va qayerda bo'lishi ma'lum. Professional bokschimiz Isroil Madrimov noyabr oyida Saudiya Arabistonining Jidda shahrida tashkil etiladigan boks oqshomida ringga chiqadi. Madrimovga top 5likdagi bokschilardan biri raqiblik qilishi mumkin. Bu haqida murabbiy To'lqin Qilichev oxirgi bergan intervyusida aytib o'tdi. Madrimovdan tashqari yana bir necha bokschilarimiz mazkur oqshomda jang qilishi kutilmoqda. 12 noyabr kuni New York shahrida navbatdagi UFC kechasi bo'lib o'tadi. UFC 281 kechasida yengil vazn toifasidagi Dustin Poirier va Michael Chandler o'zaro to'qnash keladigan bo'ldi. Ma'lumot uchun, 33 yoshli Dustin Poirier so'nggi jangida Charles Oliveira'ga qarshi oktagonga ko'tarilib mag'lub bo'lgandi. Michael Chandler esa so'nggi jangida Tony Fergusonni mag'lub etishni uddalagan. Mening fikrimcha Dustin Poirier Michael Chandlerni mag'lub etadi. Siz ham fikr qoldiring, bilasizki, men har bir bildirilgan fikrlarni o'qiyman. Odilxon Kamalov Mahmud Murodov bilan yozishuvini Instagramga joyladi va yangilik borligini ta'kidladi. Menimcha Odilxon Kamalov Murodov ligasida debyut jangini o'tkazsa kerak. Xabarlarga ko'ra bu turnirning keyingi kechasi sentyabrda bo'lishi kutilmoqda. Charles Oliveira Islam Makhachev bilan bahsda outsider bo'lishidan xursand. 8 burchak doim o'sha. Dubayda yoki boshqa joyda ham bir xil. Oktagon yopilganda biz ikkimiz qolamiz. Islamga uning tarixi va yutuqlariga nisbatan hurmatim cheksiz. Ammo u va men jang qilgan yigitlar ro'yxatiga nazar solishimiz kerak. Men undan yaxshiroqman, biroq hali buni jangda aniqlab olamiz. Bu bahsda outsiderligimdan xursandman. Hamma pul ishlaydi. Favorit bo'lsam, odamlar mening janglarimdan pul ishlab topa olishmaydi. Shundan xafa bo'laman. Dedi chempion Charles Oliveira. Ushbu bahsli qonli to'qnashuv haqida fikrlaringizni pastda yozib qoldiring. Mahmud Murodov Chexiya vizasidan mahrum bo'ldi. Sportchi ushbu ma'lumotlarni tasdiqlagan. Shuningdek, Mahmud tez orada yana viza olishini ta'kidlagan. Ha, vizam bekor qilindi, lekin tez orada yana olamiz, dedi Mahmud Murodov. Sportchi o'z janglarida O'zbekiston va Chexiya bayroqlari ostida oktagonga ko'tarilardi. Jangchimizning fikricha, viza bekor qilinishiga uning so'nggi janglarda Chexiya bayrog'i ostida chiqishni to'xtatgani sabab bo'lgan. Esingizda bo'lsa, Mahmud Murodov UFC'da 2 jangida Chexiya va O'zbekiston bayrog'ini birlashtirilgan holatda chiqqan va 3 jangidan boshlab faqatgina O'zbekiston bayrog'ini ko'targan holda UFC'da jang qildi. Katta ehtimol bilan bayroq sababli Mahmud Murodovning vizasini bekor qilishgan. O'ylaymizki, barchasi yaxshilikka. Murodovga doimgidek omad tilaymiz. Hozircha tezkor va aniq yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha barchaga xayr.